Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli ishqibozlari, mana Ali klub a'zolaridan Akramboy akam hamda maslahatchilar bugun uylariga keldi. Mana Xudo xolisa qushlarini bir eshitib, bir video qilib, bir dildan suhbatlashishga keldi. Shuning uchun sizlarga ham ilingan holatda video qo'yamiz. Xudo xolisa bu shkofda Akramboy Oqtoy o'zi. Xudo xolisa bu shkofni Oqtoy o'zi. Buni tarixiga bir so'rasangiz, bir mavruda bo'lib vaqtimiz bemalol bo'lganda bu Oqtoy o'zgacha qushda. Inshaalloh, maqtashga arzigulik qushda. Maşallah. Buni Allohning barakasini bergan. Buni ketidan chiqqan zurriyotlar shu darajada baraka. Hozirgi kunda yana bir kirib anaqa qilib ko'rsatib chiqaman o'zingizga. Xudo xolisa. Xudo xolisa. Xudo xolisa. Hamma biladi o'zini maxsus sayratma shkafi. Men pastligida anaqa bormi? Qush bormi? Okey, pastligida. Pastligida qush yo'q. Buni qushi bor o'zi. Buni bor. Boshqa xonada. Xudo xolisa. Vaqtinchalik olib qo'ygansiz. Maşallah. Mashxona turadi jonivor. Mana bu do'stlarni ko'ring. Mana Mashxona. konserner ko'rsatib qo'ying. Konsernerlar bilan-da. Maşallah. Cho'tki. Gap yo'q. Endi qiziqish shu darajada bo'lgan. Xudo xolisa mana shu qush o'zicha bir barakali, xayrli keldi. Buni ketidan Xudo xolisa o'g'li bor. O't uyda sayyorda o'zi mana sayrovni ham ko'ryapsizlar. Xudo xolisa. Undan tashqari zurriyotlari otasi bor. Buni ham ko'rsataman. Xudo xolisa. Hop. Tanishtiradigan bo'lsak, bularga qushlarga ham sharoiti bor, ham atdilni o'zini xonasi bor. Ya'ni bular o'zini ham erkin his qiladi, ham korol deb biladi. Inasiga gilamli sayroda bir-biriga xalaqit qilmaydi. Agar anaqa qilsangiz, o'xshatib bersangiz, Bo'ldi. bo'ldi. Bo'ldi.